Do'stlar, bir zo'rg'a kelib qoldi. Lekin mini stanokda, короче, quyib жинап berib жатырмыз. Bu yog'ida сразу o'rib kelyapti. Qalay sizlarga bu g'oya? Bu yog'i, короче, quyib yotir, жинап yotir, quyib жинап yotir mini stanokda. Bu yoq beti o'rib kelyapti. Boshqa yoqdan tushirganday qilib, короче, sinmaydi minekey. Мына жерде tayın turadi. Olasizlar, o'rasizlar, bo'ldi. Ko'mak qilib o'rib tashlasangiz ham bo'ladi. Xarajatingiz azayadi. Minekey, o'zlari kirgizib oldi minekey, karvishlarni. O'zlari kirgizdi. Bizlar minekey uyning qaptalini taqlab berdik. U ana yoqda da taqlab berdik. Ana shunday, do'stlar. Kimdir quydiraman deydigan bo'lsa, ekranda telefon nomerlari turibdi. Звонок qilaverasizlar. Shu nomerga xizmat ko'rsatuv bor. Borib quyib beradigan yerlar: Hamza kolxozga quyib bera olamiz. Taxiatoshga quyib bera olamiz. Taxiatosh rayonina Nayman kolxozga da borib quyib bera olamiz uyning oldida mini stanokda. Shunday. Peki, bu yoqda quyib yotirmiz. Bu yoqda o'rib yotir, do'stlar. Bosa bos уже. Ikkovida birdan ketyapti. Mana ariyoq betlarga taqib berdik. Shu yerdan akalar, do'stlar. Nega qo'yib berib yotirmiz? Ana yerga qo'yib berib yotirmiz ana. Nega nelarga qo'yib berdik? Ustalar o'zlari birinchi kirgizib oldi ichga. Mana bunday qilib uyini ichiga kirgizib oldi. Сөйтіп жұмысты boshladi. Mana o'rib yotibdi joyda. Shunday, quydiraman deydilar bo'lsa, telefon nomerlar ekranning pastida turibdi. Звонок qilavering. Aloqadamiz. Meni stanokda. Rahmat hammaga. Alaykum, do'stlar. Minekey, somon tashimizni boshladik. Basa-bas men quyib yotirmiz. Заказ bor edi. Dubl bu yoq mob deysan. Aytmag'ay deb ana yoqda o'tiradi. Ko'rsatmagay deb. A? Assalomu alaykum, do'stlar. Yana karush qilyapmiz basa-bas. Kimda kim quydiraman deydigan bo'lsa, nega shu yerda bunday to'proqni sug'orib olib, uyning qoshida da quyib beradigan variantlar bor. Mana bunday qilib joydan qaptalini taqlab beramiz minekey. Bahasi kelishimdan narxda. Площадь ingiz keng bo'lsa, ko'proq joyga taqlanadi karushlar. Shunday, minekey. Betonni ustida qo'yaveramiz minekey. To'prog'imiz minekey. Zakir degan boshliq u. Bizlarning boshliq nominiyimiz, tanagimiz. Ekranning pastida telefon nomerlari bo'ladi, shu zvonок qilsangiz aloqada bo'lamiz. Bunday to'proqni tayyorlab qo'yib beramiz. Ana shunday. Kimda kim karush quydiraman deydigan bo'lsa, mana pastda telefon nomeri bor, shu zvonок qilasizlar. Gaplashamiz. Качество sini ko'rib turibsizlar, нормальный. Aka, taxlayotganlarimiz ko'rinib turgan bo'lsa, mana shunday telefon qilavering, gaplashamiz. Uyning qashida qo'yib beradigan variant bor. Xizmat ko'rsatuv bor Taxatashga, Nayman kolxoziga va Hamza kolxoziga shu bora olamiz. Telefon qiling, gaplashamiz. Izlab yurganlar, karvish izlab yurganlar bo'ladigan bo'lsa, karvish izlab yurganlarga quyib qo'ygan karvishlarimiz bor. Если что, telefon qilavering, gaplashamiz. Mana shu nomerga звонок qilsangiz, u yoqda, bu yoqda aloqadamiz. Telefon nomeriga звонок qiling, gaplashamiz. Tayin karvish ham bor, 50 000 degan karvishim bor. Shu telefon qilsangiz, bosamiz. Yo tayin karvish, yo uyning qashida quydiradigan. Uyning qashida quydiradigan ko'pchilik quydirgan sababi, birinchidan, sinmaydi, ikkinchidan, apar akil, kamazga yukla, bunday zatlar bo'lmaydi. Shuning uchun qo'ldan kelsa ko'p odam shu bunday uyning qashida quydirgan harakatini qiladi. Shunday, rahmat hammaga. Bir dona, bir dona layk bosib keting, sababi karvish izlab yurganlar bor, karvish quydiraman deb yurganlar bor. Shularga tez yetib borish uchun bir dona, bir dona layk bosib ketsangiz, yaxshi bo'ladi. Laykdan men hech qanday pul ko'rmayman, hech qanday foyda ko'rmayman. Просто videoni boshqalar ko'rishi uchun keyingi odamga yetkazib beradi. Shuning uchun layk kerak bo'lgani. Rahmat hammaga, layk bosganlarga отдельный rahmat. Sog' bo'linglar. Karvish sotib o'tirmiz, minaki. Sava solaman deydilar bo'lsa, mana Kamaz sotib o'tiribmiz. Qaraqalpaqiston Respublikasi. Mына boshidan boshlab sotib boshladik. Shu video boshida ko'rdingizlar. 60 000 karvish tayin. Ko'rib turibdi, mana shaqirlab. Olaman deydilar bo'lsa, telefon nomerlari chiqib turibdi. Pastda sotib o'tirmiz. Agar olaman desangiz, крупный kelishtirib berib beraman. Bahosi 350 so'mdan. Qasarlatib qo'yib, qiynab qo'yamiz, mana shaqirlab turibdi. Yoq beti ko'p turibdi уже. Yoq betlar sal izg'irroq bo'lishi mumkin. O'zlari aniq ko'p turibdi. Ah, izg'irroq bu yoq betlari. Kelibsiz. Bu yoq beti aniq ko'p turgani. Telefon qilavering. Mana telefon nomeri yana bir marta chiqardik. Shu nomerda bo'lamiz. Telegramdan jazsangiz ham bo'ladi. Qozog'istondagilar, Rossiyadagilar. Respublikasi taksiya tashir. Shunday. Hamza qishloq. Olaman deydilar bo'lsa, 350 so'm bahosi. Kelibsiz bu Otizdan to'para законный. Telefon nomeri chiqib turibdi. Telefon qilavering. 60 000 karvish arqayin chiqadi. Alaykum Nayman xalq. 30 000, 30 000 ikki odam olaman desa, kelishtirib beraman. Kelishtirib berib yuboramiz. Kelibsiz. Assalomu alaykum, do'stlar. Nayman xalq. Bu sotiladigan karvishimiz bor, minaki. Qo'nalingga xush. 50 000day karvish chiqib qoladi. 60 000day полный quyib bo'lsak, 60 000 karvishday bo'ladi. Negadir karvish kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda telefon nomerlari bo'ladi, shunga звонок qilasizlar. Kimdir uyining oldida karvish quydiraman deydigan bo'lsa-da, shu nomerga звонок qilib, uyining oldida borib quyib bera olamiz. Bunday variantlarim bor. Agar tayin karvish kerak deydigan bo'lsa, bu yerda minaki, Alloh nasib qilsa, yog'ini ham olsak, 60 000 karvishdan ziyodroq karvish bo'ladi shu yerda. Telefon nomerlarini chiqarib qo'yamiz ekranga. Shu звонок qilasizlar. Gaplashamiz. Xalqim. Qoraqalpog'iston Respublika rayoni Hamza qishlog'i va Nayman qishlog'i. Assalomu alaykum, do'stlar. Yana karush qilyapmiz basavas. Kimda kim quydiraman deydigan bo'lsa, nega shu yerda nimaday to'proqni sug'orib olib, uyini qashida da quyib beradigan variantlar bor. Mana bunday qilib joydan qaptalini taqlab beramiz minakay. Bahasi kelishimdan narxda. Площадь ingiz keng bo'lsa, ko'proq joyga taqlanadi ishlar. Shunday minakay. Beton ustida qo'yaveramiz minakay. To'prog'imiz minakay. Zakir degan boshliq. Bizning boshliq nominiyimiz. Ana emas. Ekranning pastida telefon nomerlari bo'ladi, shu zvon qilsangiz aloqada bo'lamiz. Qanday to'proqni tayyorlab qo'yib beramiz. Ana shunday. Kimda kim karush quydiraman deydigan bo'lsa, mana pastda telefon nomeri bor, shu zvon qilasizlar. Gaplashamiz. Assalomu alaykum, Nayman xalqim, qo'nog'imga kelibsiz siz, siz. Karushlarimizning качество sini ko'rib turibsizlar. Нормальный. Kelibsiz siz. Nega taxlayotganlarimiz ko'rinib turgan bo'lsa. Mana shunday telefon qilavering. Gaplashamiz, uyini qashida qo'yib beradigan variant bor. Xizmat ko'rsatuv bor Taxatashga, Nayman kolxoziga va Hamza kolxoziga shu bora olamiz. Telefon qiling, gaplashamiz. Rahmat hammaga. Izlab yurganlar, karush izlab yurganlar bo'ladigan bo'lsa, karush izlab yurganlarga quyib qo'ygan karushlarimiz bor. 350 so'mdan bahasi bo'lardi. Если что, telefon qilavering, gaplashamiz. Mana shu nomerga zvon qilsangiz, u yoqda bu yoqda aloqadamiz. Telefon nomeriga zvon qiling. Gaplashamiz. Tayin karush ham bor, 50 mingda karushim bor. Shu telefon qilsangiz basamiz. Ya tayin karush, ya uyning qashida quydiradigan. Uyning qashida quydiradigan ko'pchilik quydirgan sababi birinchidan sinmaydi, ikkinchidan apar akil, KAMAZga yukla, bunday zatlar bo'lmaydi. Shuning uchun qo'ldan kelsa ko'p odam shu bunday uyning qashida quydirishga harakatini qiladi. Shunday. Rahmat hammaga. Birdan like bosib keting, sababi karush izlab yurganlar bor, karush quydiraman deb yurganlar bor. Shularga tez yetib borish uchun birdan like bosib ketsangiz yaxshi bo'ladi. Likedan men hech qanday pul ko'rmayman, hech qanday foyda ko'rmayman. Просто videoni boshqalar ko'rish uchun keyingi odamga yetkazib beradi. Shuning uchun like kerak bo'lgani. Rahmat hammaga, like bosganlarga отдельный rahmat. Sog' bo'linglar.